O normal ne? Akkauntda o'z yo'g'i zo'r bo'ldi. O'zingizni ham oldik. Akkauntga kirib ko'raman. Omadimiz qaytib kelganga o'xshaydi. Akkauntda adashmasam o'zi yo'q ekan. Zo'r bo'pti akalar, o'zi chiqqani ham. Wait a minute. Who are you? O'zi 2 turtdimi? Yo'q, akalar, o'zingizni uning yana material olibsiz. Ha, turtdi material olibsiz. 2 marta Viktor o'zi tushdi.